Salon Tashkent City! Shalpoq quloq! Nima qo'ysan? Xaliga bilasanmi? Taglik almashtiruvchi jonimga tegdi. Hozir yangisini sinab ko'raman. Tif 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 tif. Asosiysi, taglik degani eng ekstremal vaziyatda ham yordam berish kerak. Kattasi kelganda ham, kichkinasi kelganda ham. Wow! Bo'p qolish kerak. Xo'p, tushundim. Hozir sinovdan o'tkazayotgan tagligini nomi nima o'zi? Ishqilib yordam beryaptimi? Hissiyotlar qalay? Yordam berganda qandoq? Lodi baby degan taglik ekan. Shunday yaxshilab o'rab, chirmab taqasan, keyin Срочно, манги, я в заказ хожу.